Mahalla ham o'zgarib ketibdi. Ye, dadam ketdilar Rossiyadan. E, o'g'il, sizmi Saturnni o'ylabman, qarang. Assalomu alaykum, paha. E, Rossiyaga borib ishlab kelganman, ruschani siz gapirishingizni qarang. Mana u nima, mana u? Soch bu hozirgi paytda moda. E, modangizga o'tsin. Yuring, birinchi sartaroshga kiramiz. Uyga kirmaysizmi? Uyga keyin kiraveraman. Birinchi soch tal qilishimiz kerak. Ha, bo'pti. Dada, taksida ketaylik, piyoda yurmaylik. Bo'ldi-da o'g'ilta, hozir bitta taksi ushlaymiz. O, taksi. Voy brat! Turishingizni ko'rib, taksi ham to'xtamayapti-yu, yuring, piyoda ketamiz shekilli. O'g'lon, mana uni sochini qara, qaramaysanmi? Men seni o'rtog'im deb ishonib ketgandim, sochini olib yuradi. Ishxonamga olib baqirishingni qara. O'zim o'g'limga qaragan vaqtim yo'q, san o'g'lingga nimaga qarayman? Baqirma menga, ol mana uni sochini. E? Qara mendan. O'tasan. Achchiq qilmasdan ol o'g'limga. Achchiq qilganim yo'q, bor tepamda turma. Chiqay tez tez. Ey Ne'mati, qarachi yoqdimi? Yoqmadi, vashi yoqmadi. Yoqmadimi? Yurchi mana yoqqa. Ha, bo'ldi mana. Yoqdimi? Yoqmadi, boshqatdan ol. Nimasini olaman yana? O'zi oxiri yetib keldigi, mana qara.